Nima uchun qiz boqqan otaga jannat? O'g'il tarbiya qilgan otaga jannat bashorati kelmagan. Qizni tarbiya qilgan otaga jannat bashorati. Uni boqish, kiyintirish emas, uni mas'uliyat. Uni javobgarlik. Yuragini bir tomoni shu qizda bo'lib turadi-da. Olam shodliklari senda dur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Qiz otani yuragini bir parchasi, yuragini bir bo'lagi, yuragini bir bo'lagini uzib bergan o'sha uzatganda. Mana shunday tasavvur qilishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Alloh xohlagan bandasiga qiz beradi, xohlagan bandasiga o'g'il beradi deb marhamat qiladi. Qur'onning hikmati shuki, qaysi ne'mat e'tiborliroq bo'lsa, o'sha ne'mat birinchi o'rinda zikr qilinadi. Alloh birinchi o'rinda qizni zikr qildi, keyin esa o'g'ilni zikr qildi. Qizni tarbiya qilgan otaga jannat bashorat. Uni boqish, kiyintirish emas, uni mas'uliyat, uni javobgarlik. Yuragini bir tomoni shu qizda bo'lib turadi. Dunyoga keldingmi? Yashashing kerak. Yashashga sabab ham asli tug'ilish. Ey inson, umrni qilmanglar ermak. Peshonada bitilgan har kimga o'lish. U dunyo azobini bilmaysiz sizlar. O'zim ham ko'rmadim aslida borib. Savoblar bajarsak hayotda bizlar qutilamiz. Qur'onda qo'yilgan yozib. Avvalo qiyomat kuni Allohim hammadan omonatin qaytib olarkan. So'ngra bandalarin sekin birma-bir jannatga, do'zaxga bo'lib solarkan. Eng qiyin azobi o'zingga o'zing itoat etmayin qolar ekansan. Bu kuni birovga o'tmaydi so'zing. Bolangni, onangni taniy olmassan. Savol-javob payti gapirsang yolg'on, tiling o'zidan so'zlarmish rostin. Azobdan tanang ham aylisa fig'on, shu kuni har a'zoing olarkan qasdin. Eng avval ustasin chorlarkan Alloh. Imorat qurgan emas, qabr ustasi. Bularga hadiyalar bo'larkan savob, qabr uchun qappaymaydi chunki kissasi. Jannatga yo'l olar ekan azobsiz. Bu dunyo rohatin bila olmagan. Bundaylarni ko'rganda jirkanib debmiz. Aslida bularni Xudoyim urgan. Adashmang, o'rnak deb yuborgan bizga. Ko'ring, shukr qiling, siz unday emas. Shak keltirgan ekanmiz Xudoyimizga. Bechora bo'lganga do'zaxdan bermas. Do'zaxda tili